Assalomu alaykum, assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Xudo xolasa yana bir ishimiz mana Andijon viloyati Marhamat tumani Qorabog'ochda yakunlab oldik. Ko'rib baho beringlar. Qanday holatda bo'lib bitdi. Ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan ravatxonamiz. Oqqa mokri tillani kombinatsiya qilganmiz. Mana chekadiklari akril bo'ladi. Rosa go'zal holatda bo'lib bitdi, xudo xolasa. Kimga shunaqangi xizmatlar bo'lsa, albatta nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol 24/7 murojaat bo'laveradi. Rossiyadagi vatandoshlarimizga albatta WhatsApp nomerlarimiz, Telegram nomerlarimiz qo'yib qo'yamiz, hammasi chiqadi. Tashqari shapkalarimiz. Tashqari shapkalarimizni oq 0.37 tunikamiz, tillaga seriyni kombinatsiya qilganmiz. Rosa go'zal bo'lib bitdi, xudo xolasa. Mana bunday ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan mana MDFlarimizni ham qilib berdik ayvonlariga. Ayvoni, narigi xonasi, u yer ham MDF bo'lib bitdi. Mana bu ayvoni. Mana ko'chalar. Naryoqda ikkita kichkina uyachalari bor, shularni ham villa qilib qo'ydik. Bu xonadonimizga 0.37 lik tunika o'rnatdik. Hamma rasxod ichida 135 ming so'mdan. Kosmosimiz alohida. 40 metr tarno, 240 turba. Bu kichkina uyachalar, mana bu it uyasi. Xo'sh. Go'zal holatdagi ravatxona kosmoslari bilan birga 32 millionga tayyor bo'ldi. MDF ichkari tashqari MDFlari. Shu odamni qilib qo'ydik. Kosmoslarimiz doimgidek $140 dollardan. Dastavkasi ichida olib kelib o'rnatib joylab berishi bilan. Bu xizmatga faqat vodiy bo'ylab. Boshqa viloyatlarga yetkazib beramiz kelishilgan narxda.